Assalomu alaykum, Halal savdo kanali obunachilari. Obunachilar, bugungi Habshi Udordan yetib kelgan qo'zi qo'chqorlarni sizlarga taqdim etamiz. Bugungi yangi obunachimizdan qo'ylar zo'rini olib kelib qo'ydim aka deb chaqirganlar Abdulaziz ukamiz yoniga yetib keldik. Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamasdan. Uka, yangi partiyani olib tushibsiz a? Xolasa, yangi partiyani obunachilarimizga olib tushdim. Like bosib, kommentariy ham portlatib turinglar. Mana, akalar, Sarig'ini aytishadi, mana sarig'ini olib kelib qo'ydik. Mana soni nechta bu sariqlardan? Soni 13 dona ekan. Soni 13 dona, hammasi qo'chqor, pichmaqda yo'q a? Pichmoq, unaqa narsalar yo'q. 100% qo'chqor. Bu misol tish buzishiga hali bor shekilli. Oldi eshak ekan. Eshakmi oldi? Qo'chqorlarni ko'ring mana. Quloqlari ham butun. Tozasidan mana, Tozasi. obunachilar, beliga e'tibor beringlar. Lekin sifat tomonlama haqiqiy urug'qa lekin tavsiya qilib ketaman, obunachilar. Urug' bob, yaxshi qo'chqorlar, xullas kalom. Bir so'z bilan aytganda, разрез, dumba tomonlari hammasi zo'ri. Qani? Oldi eshak. Tish buzibdi mana ikki tishga. Qo'ylarimiz yaxshi. Oyoq sohalari ham. Ey, bu nuqson yo'q a? Sinadingizmi yeb ichishini? Yeb ichishiga bir hafta kafolat beramiz. Yeb ichishiga bir hafta sinovi bor. Hop, soni nechta? Soni 13 dona. Soni 13 dona. Hammasi qo'chqor, obunachilar. Sarig'idan qidirib yurdilarmi mana? Toza. Qirg'izistonniki bu. Qashqadaryoniki. Qashqadaryo. Hisor variantidan ekanda bo'lsa, ha? Hisorisidan mana. Oyoq sohalariga e'tibor beringlar. Hammasi bir-biridan zo'r. Qo'ying bormi desa, bor deydigan yaxshi sifatli qo'chqordan qidirib yurdilarmi mana, obunachilar. Buni endi hammasini bir joyga necha puldan qilib berasiz, uka? 5 million 300 mingdan beramiz aka. 5 million 300 ming so'mdan. 5 million 300 ming so'm. Hammasini bir joyga olsa, kami bormi axir? Ozgina tushib beramiz, ko'p emas. Necha pul tushib berasiz? Dangal-dangal savdo 5 qilavering. million 200 mingdan bersinlar. Qarang. Biz obunachilarga yangi obunachisizda kelishtirib 5 milliondan bir joyga ketaveradimi? Like bosib, kommentariy ham otingga rahmat deb turinglar, 5 milliondan. Bor. Mana, obunachilar, 5 million so'mdan 13 tasini bir joyga olaman degan obunachilarga yetkazib olib beramiz. Доставка si ichida 5 milliondan. Доставка si ichida. Hammasini bir joyga olsa. Samarqandgacha ketaveradi. 5 Samarqandgacha bir joyga ketaveradi. 5 million so'mdan, obunachilar. Tanlab olishga plyus minuslari bor. Minuslari bor. Tanlagan qo'ylarga qarab plyus minusi bor. Aytilgan narxlardan kami bor, obunachilar, o'tib berishadi. Telefon qilaverasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bugunga necha partiya? Bugunga 4 partiya. 4 partiya. Bundan keyingi qora variantidan. Xullas kalom, ko'ngillarga yoqqan qo'yda tanlab olaverasizlar. Bundan keyingi partiyalarga ketdik. Mana, obunachilar, ikkinchi partiyamiz. Hisorisi bu. Toza элитный si mana. Ko'rishlaring mumkin. Haqiqiy yemini yeb turgan, boqsa arziydigan mana. Bir-biridan удар. Qora kashtan variantidan. Qora kashtan variantidan. Bular yosh oyligi qanaqa? Yosh oyligi 11-12 oylik. 11-12 oylik, a? 11-12 oylik. Soni nechta? Soni 21. Soni 21 bosh, 11-12 oylik, tish buzishga yaqin. Qancha yem bersangiz ko'taraveradigan variantidan, obunachilar. Buni qo'ylar, mana shu qo'yda bitta ushlang. Mana shu qo'yim. Mana, obunachilar. Bitta. Orqa holatlari ham. Badani ham o'ta semiz ekan. Badani ham. Yemini yeb turgan ekan, haqiqiy. Qancha yem bersangiz ko'taraveradigan, toza, sifatli, urug'qa ham boqsa arziydigan variantlar ekan mana, obunachilar. Mana simjunidan. Kashtan simjun boqaman degan. Kashtan simjunidan. Kiyiq variantidan. Qo'ylar zo'r, xudo xolasa. Xo'p. Hammasini bir joyga endi bo'ladigan narxini. Ikkinchi partiyamizni. 5 million 200 mingdan. 5 million 200 mingdan. 5 million 200 ming. Hammasini bir joyga oldim desa, 5 million 200 mingdan Samarqandgacha. Samarqandgacha 5 million 200 ming so'mdan, obunachilar. Va endi buni kino qilib, ssenariy qilib cho'zishni kerak yo'q-da. Bo'ladigan taqilgan цена sini aytib ketavering. Taqilgan цена sini like bosib, kommentariyaga like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa, 5 milliondan bir joyga. 5 milliondan bir joyga. 5 milliondan bir joyga. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Plyusi bo'ladi, kelib turib, qo'yni aralashtirib, haydab olishsa, yarmida haydab olishsa ketaveradi o'sha narsa. O'rtasidan tayoq tashlab ajab olsalar ham, obunachilar, оптом narxida ketaveradi. Lekin tanlab olishga o'zgaradi narx. Oyog'idan tortib bitta tanlab olaman degan obunachilarga разница si plyus minus bor. Telefon qilishga shoshiling, obunachilar. 85 plyus minusga olishaveradi. Bo'ylari 85 plyus minus. Kichkina qo'ymas, obunachilar. Olinglar, foydalaninglar. Yaxshi qo'ylar, ammo tavsiya qilib qolamiz. Mana obunachilar, 3 partiyamizga soni 5 dona. Bitta obunachimiz. Bitta obunachimizniki, xudo xohlasa. Obuna olish desang, Narxi ham o'ta arzon bo'ladi deb katta ketyaptilar mana ukamiz. Xudo xohlasa arzon qilib yo'lda qilib qo'yib berasiz. Xudo xohlasa. 5 ham qo'chqor obunachilar. Yosh oyligi necha oylik? Oyligi 10-11 oylik bular. 10-11 oylik. Yemini yeb turgan bular ham ozgina shirasi bor endi. Lekin qo'ydi sifati yaxshi. Sifati zo'r ekan qo'chqorlarning. 5 uni bir joyga oldi degan obunachilarga necha puldan endi? 4 million 700 dan bersa, 4 million 700 demang. 700. Kami qancha? 4 million 600. Yana o'tib bering desachi. 5 uni bir joyga olsin, like bosib faqat kommentariyaga otingga rahmat deb qo'yasizlar. 4 million 500 mingdan bir joyga. 4,5 milliondan obunachilar. 5 tasini bir joyga oldim desalar, доставка si qayergacha? Доставка si Toshkentgacha, Samarqandga kelishilgan holatda. Samarqandga kelishilgan holatda obunachilar. Toshkentgacha бесплатно. Toshkentgacha бесплатно ukamiz bo'ynida olib borib berish. Udalasi bir so'z bilan aytganda obunachilar, qo'y tanlanglar, olib borib berish problema emas. Olib borib yetkazib beriladi. Qo'ylarni ajraganda ko'ringlar mana. Qo'ylar lekin udor. Oyoq qo'li yo'g'on, boqsa arziydigan qo'chqorlar. Mana obunachilar, 4-partiyaga qorasidan. Narxi ham вообще udor, yengil bo'ladi deyaptilar. O'z narxida bo'ladi. Barra qo'zi narxida xudo xohlasa. Lekin bu to'xli qo'chqor 8-9 oylik. 8-9 oylik to'xli qo'chqor. Ozgina yemini yeb turgan, o'ta ko'p ham emas, kam ham emas, o'rtacha badan. Yemini yeb turgan, xudo xohlasa, boqsalar arziydigan. Qo'zini narxida to'xli qo'chqor mana. Boqinglar obunachilar, tavsiya qilib qolamiz. Yaxshi qo'ying. Like bosib kommentariy portlatib turishadi. Bu endi 4 milliondan ozgina kam. 4 milliondan 4 qancha kami bor mana? 4 millionni bir joyga oldim degan obunachi bo'lsa agar. 3 million 800 dan bersin mana. 3 million 800 mingdan to'rttasini bir joyga olsa-ya, To'rttasini bir joyga oldim. Hammasi qo'chqor ha. Hammasi 100%. Mana obunachilar, quloqlari ham butun. Boqaman degan obunachilarga sotiladi mana. Buni endi kami nechi pul? Kamini mana bularni aytamiz 3 million 700 dan bir joyga olsin, доставка si ichida. 3 million 700 ming so'mdan 4 rovni bir joyga olsa, tanlab olishgachi? Kalla olishga kelishib bo'ladi, kelishilgan holatda. Plyusi bor. Xolos obunachilar, kimga qaysisi yoqsa, video qilib tashlasalaring yo skrinshot qilib tashlasalaring, shuni yoqdi deb narxini kelishtirib berishadi. Доставка si qayergacha buni? Доставка si Toshkentgacha. Toshkentgacha бесплатно? Бесплатно. Mana obunachilar. Bizni kuzatishda davom etinglar, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xohlasa yangi-yangi videolar sizlar uchun chiqarib boraveramiz.